Siz qurilish boshladingizmi? Sifatli va arzon tovarlar qayerdanligini bilmayapsizmi? Unda bu video siz uchun manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz do'stim? Charchamayapsizmi? Mazangiz yaxshimi? O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Do'stimiz Sifatli tovarlar kanali admini. Kuzatib borasizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib, podpiskani banglatamiz. Banglatamiz. 2026-yil 18-yanvar kunidagi narxlar haqida tanishtirasiz do'stim. Qisqacha bugungi obunachilarga hamma tovarlar haqida qisqacha obzor qilamiz bugun. Boshlaylik. Bu taxtamiz 10.5 sasna. Taxtani sifatini ko'raverasizlar. Narxga keladigan bo'lsak, narxi 30.000 kami bor, kelishtirib beramiz. Yaqin joylarga dastlabki ham qilib beramiz. 10 ga 2,5lik sasna. Sifati zo'r. Bemalol kelib ko'rib, tanishib, yo'q solasizlar. Uzunligi 3 metr, eni 10 sm, qalinligi 2,5 sm. 35.000 so'm. 30.000 so'm. 30.000 so'm shu turishi. Bir donasi 30.000 so'm kelishtiriladi. Keyingisiga o'tamiz do'stlar. Xuddi shu taxtamizda chiqarilgan, bir-biriga kirgiziladigan chiqarilgan taxtamiz bor. Buni narxi 32.000 so'm kelishtirib beriladi. Xuddi shu taxtadan chiqqan sifati javob, ichida bir dona ham chatag'i yo'q, garbala, sinag'i, chirigi, katta-katta puqag'i yo'q, 100% quruq. Silliq, qalbingiz esa tekis. Razmerlari bir xil do'stim. Razmerlari bir xil. Bir xil. Keyin bu er-xotin deydimi? Bu er-xotin bir-biriga kiradi. Sifat zo'r chiqadi. Sifati zo'r chiqadi. Bemalol kelib, ko'rib, yo'qsa olasizlar, yo'qmasa majbur emas. Yo'qsa narxni kelishtirib beraverasizlar. Kelishtirib beramiz. Hamma kelishtirib beramiz. Aytgan narxlaring bo'lmaydi. Aytgan narx bo'lmaydi. Hech kim o'zini ham kesmaydi. Kelishtirib beramiz hammasini. Keyingilari. Keyingisi. Bu 14 ga 2,5lik. Bu ham shipon taxta deyiladi. Bu ham sifati zo'r. Chatag'i yo'q, garbal yo'q, sinag'i, chirigi chiqmaydi ichidan. Hammasi zo'r. Quruqga quruq. 2,5. Bu olishaveradi. 14 eniga 14, qalinligi 2,5, uzunligi 4 metr. 4 metr buniki. Uzunligini aytib o'tgan do'stim. Uzunligi 4 metr, eniga 14 sm, qalinligi 2,5. Sifati zo'r, sinag'i, chirigi, garbali chiqmaydi. 100% quruq. Chiqib qolsa o'rniga yangi beraveradi. Behijoat. Chetda ko'rib, tanlab olib ketishaveradi. Bemalol kelishadi. Assortiment ko'p. Bir qator ko'rishadi. Yoqqan tovarni hammasini iloji boricha yengillikni qilib beramiz. Shu yaqin o'rtaga dastlabki ham qilib beramiz, xudo xolasa. Uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, kelishgan holatda dastlabkilarimiz ham bor, yo'q emas. Optim narxda ham qilib beraverasiz. Optimchilatilgan bo'lsa, donaga ham qancha bo'lsa ham yetkazib beraverasiz. Qancha desa bor, qilib beramiz, xudo xolasa. Narxi qancha edi do'st? Narxi 55.000 kelishtirib beramiz. 55.000 so'm kelishtirib berish ekan bu narxini. Ko'raverasizlar. Keyingisi. Bu 11 ga 2lik poltaxta. Bu oddiy. Er-xotin emas, bu oddiy. Bu ham 100% sasna. Ichidaligi boshqacha qitasi, yeli, boshqacha turi yo'q. Hammasi sasna. Uzunligi bu ham 4 metr, eni 11 sm, qalinligi 2lik. Sifati zo'r. Garantiya beramiz hamma taxtalarga. Agar yo'qmasa, behijolat almashtirib berilaveradi. Biz aytgandaqa zo'r chiqadi ichi hammasi. Xudo xolasa. Kelishtirib beramiz hammasini. Kelishtirib beramiz. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisi 11,5 ga 2lik. Bu ham donasi 40.000 so'm. Ikkovi deyarli bir xil sifati. Bir xil ikkalasi. Avzo'ri chiqmaydi, xudo xolasa. 100% sasna. Uzunligi bu ham 4 metr. Endi 11,5, qalinligi 2lik. Farqi nima ikkalasini? Farqi deyarli yo'q. Ikkovi ham sifati zo'r, bir xil. Misol uy qilyap turganlarga kelib tavsiya bering desa, qaysi birini tavsiya bergan bo'lardingiz? Ikkovi ham zo'r. Bunisi unga nisbatan ozgina sifatiroq. Tekizligi zo'r chiqqan, tarsovkalari zo'r chiqqan. Bu unga nisbatan ozgina farqi bor. Unaqa katta emas, tarsovkalarning hisobiga bu chiroyli, sal effektliroq chiqqan bir taxtamiz. Uyga qoqsa ham pollikmi bu? Polga bu. Polga qoqsa ham sifatli chiqadi, tekis bu. Tekis chiqadi, peshishiri berilmaydi, peshishiri yo'q ichida, hammasi zo'r. Qaysi biri yoqsa, o'shandan qilib beraverasizlar. Kelishtirib beramiz, qaysi biri yoqsa. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisi xuddi shu taxtalarda eng ozgina ensizroq, ufkirog'i. Bu 10lik. 10 ga 2ligi.
Donasi 32 ming so'm. Kelishtirib beramiz buni ham. Uzunligi 4 metr, eni 10 sm, qalinligi 2 lik, 32 ming so'm. 32 ming so'm. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Aytgan narsa sotmaymiz. Bitta oladimi, 10 ta oladimi, 1 furo oladimi, kelishtirib beramiz imkon darajasida. Yana bitta savol, dastlabkilar necha kilometrgacha nima bo'ladi, amal qiladi? 3 kilometrgacha dastlabki qilib beramiz. 3 kilometr atroflangan radiusda. 3 kilometr shu atrofida dastlabki qilib beramiz. 3 kilometrdan uzoq bo'lsa, qolganini kelishilgan holda dastlabki ham qilib beramiz. Bo'ldi do'stim, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi yana 10 lik shifon taxtamiz. Bu 4 metrligi. Donasi 3 metrda. Unisi 3 metr. Bu xuddi o'shani 4 metrligi. Yana 10 qalinligi 2,5 lik. Donasi 40 ming so'm, uzunligi 4 metrligi bu. Bu ham sifati yaxshi, sasna, mayda pitar. Zo'r chiqadi xudo xolasa. Zo'r chiqadi. Keyin buni narxi qancha? Donasi 40 ming so'm. Donasi 40 ming so'm. Donasi 40 ming so'm. Kelishtirib beramiz. Keyingisi. Bundan keyin Metta 13 lik taxtamiz bor. 13 likka sifati o'ta zo'r chiqadi. İçinde umuman çatağı yok. Baş ko'ringan holat qanaqa holatda bo'lsa, ichi ham xuddi shunaqa holatda chiqadi. Donasi 55 ming so'm kelishtirib beramiz. Buni qalinligi 2 mm-cha narigindan qalinroq chiqadi. Ammo ustki tomon eni ozgina undan 0,5 cm, 1 cm-cha kichkinaroq. Ammo puli deyarli teng. Sifati zo'rligi uchun puli deyarli teng. Buni donasi 55 ming so'm kelishtirib beramiz. Yangi uy qilyapti turganlarga do'stim. Bu ham bormi? Bu ham bor. Eni katta buni ham. Bu haqida gapirib. 14 lik poltaxtani shifon qilingani bu. Qalinligi 2 lik. 2 lik. Necha metr? Kimdir aytadiki, menga sal arzonroq bo'lsin, sal sifati yaxshiroq, arzonroq bo'lsin deydi. Bir xilgisi qimmatroq bo'ladi, qalinligi jinni qalinroq bo'ladi. Endi yuqilyapti turganlar hammasi tushunmaydi-da buni. Kelsa biz tushuntiramiz. Misol uchun bu taxtani eni 14 bo'lgani bilan qalinligi 2 lik uchun donasi 50 ming so'm. Endi nariga ko'rgan taxtalarimiz eni 14, qalinligi 2,5 lik uchun 55 ming so'm. Shuni hisobga olish kerak. Sifati zo'r chiqadi, garbida sinaga chiring ichida chiqmaydi. Chiqsa almashtirib beriladi. Sifati zo'r, tekizligi zo'r chiqarilgan shifonda, zo'rda chiqarilgan, zo'r chiqadi ichiga. Bu uzunligi qancha do'stim? 4 metrmi? 4 metr. 4 metr. Yana 14, qalinligi 2 lik bu. Donasi 50 ming so'm. 50 ming tushib beramiz. 50. Endi yangi uy qilyapti turganlar bo'ladi, misol uchun, 5 xona, 6 xona. O'shalarga misol uchun katta ob'yomda kerak bo'ladi-yu. Katta ob'yomda kerak bo'ladi. Ularga bir qilganda ko'proq bo'lish kerak. Misol pol qoqsa ko'proq joy bo'lib ketish kerak. To'g'ri. Shularga qaysi birini tavsiya qilasiz? Endi hammasidan chiqarib beramiz. Taxtalarimiz bor, bularni xillardan chiqarish uchun taxtalarimiz bor. Misol uchun kimgadir 5 ta 6 ta uyda polni qoqadigan bo'lsa, bu polni biz bir kun oldin zakaz beradigan bo'lsa, taxtani shunday olib turib biz chiqarishga tayyor qilamiz. Qancha xohlasa. 200 ta xohlaydi, 300 ta xohlaydi, 500 ta taxta xohlasa, shu aytib qo'ysa, shu holi shuncha menga taxta kerak deb aytsa oldindan, biz uchun bir kun oldin chiqarib qo'yamiz, tayyor qo'yamiz, keladi, ko'radi, yaxshi oladi. Yo'qmasa farqi yo'q uni. Boshqa taxtalarimiz bor, ko'rsataveramiz uni. Boshqa taxtalarga o'tiramiz do'stim. Bu yoqda gipsa karton. Gipsa kartonlarimiz ham bor. Optimus bilan bu o'zimizni qo'qonda chiqadi. Optimus bu devorga qoqadi hozir. Devordiki-a bu? Devorgacha. Donasi 40 ming so'm. Donasi 40 ming so'm kelishtirib berasizlar. 40 ming so'm. Katalogimizga tugab qoldi, boradi 34 ming so'm. 34 ming so'mdan olib kelib beraverasizlar agar chiqib qoladigan bo'lsa. Olib beramiz. Buni katalogda ham bu qalinligi bu 1.2 ligi bo'lsa, katalogdikini bu devordagi 1.2 ligi, katalogdiki bo'ladi 0.9 bo'ladi, bizda 0.9. Uni 0.7 ham bo'ladi. 2 mm kichkinaroq bo'ladi. Uni ko'pchilik tushunmaydi. Misol uchun 2 mm farqiga 2 ming uchun farq qiladi-da. Kimdir aytishi mumkin, 34 ming qimmat deyish mumkin. Lekin bu bizdagi sifatli, qalinligi 2 mm bo'lsa ham qalinroq, tushirib urganda shurib o'zlaringizni aylanib qolib kirib ketib qolmaydi. Shu hisobda bu farq qiladi. Keyin sifatli javob beramiz. Bu eksportga chiqqandan birinchi sort. Birinchi sort. Ikkinchi sort urinib qo'ygandan emas, hammasi eksportga chiqqandan, bular hammasi javobga sifat. Birinchi sort. Birinchi sort. Afsuslanmaydi olganidan. Olgan odam xursand bo'ladi. Nima afsuslanmaydi? Sifat hammasi zo'r. Men aytib turgan narsalar hammasi puliga yarasha hammasini sifat.
puldan ortiqqa yarashadi bular hammasi. Endi strapiyalarga keladigan bo'lsak, strapiyalar 12 ga 4. Nechiga nechi? 12 ga 4 deyiladi bu. 12 ga 4. Ha. 12 Endi 12. 12 santimetr. Ha. Qalinligi 4. 4 santimetr. Donasi 85 ming so'm. 85 ming so'm. Uzunligi qancha? Uzunligi 6 metr. 6 metr. Bu ham sasna. Bitta yaqinlashtirib olib qo'ying-da. Bular hammasi ko'ring. Nayda tutadi, katta tutadi bular. Kimlar aytadi? Masalan, razmeri bundan ko'ra 1 santimetr katta bo'lib turib, puli mana shundan bir xil bo'lishi mumkin-da. Kimdir tushunmaydi, kimdir tushunadi. Razmeri katta ekanu, puli bir xil ekanu deyish mumkin-da. Buni lekin bitta ko'ring, bu birinchi sort. Tutag'i yo'q, sanab kelgan tutag'i yo'q. Hammasi katta chiroyli chiqqan bular. Haligi vanna bo'lib qolib, arqi sheyib ketgan bo'lgan emas bu. Hammasi zo'r chiqadi. Ular ham keldi mana. Qo'liga qalinlik 3 mingga. Metr 4 ming so'm. 4 ga 3 metr 4 ming so'm. Bunisi 4 ga 2 liga 3,5 ming so'm buni metri. Bunisi yana 4,5 qalinligi 2 liga 4 ming so'm. Hammasini kelishtirib beramiz. Chinni kelishtirganingizga to'g'ri. Qaysi biri? 13,5 ming bo'ladi. Shu 8 so'm narxi bo'ladi. Mana siz qo'yarsangiz metrni yangi chiqarganmiz. Shuni olib beraman. Nima Nima Sveji. Bularning metri 4 ming so'm. Qanaqa berasiz endi? 3800 so'mdan qilib beraman dedim. 4,5 2. Ichida bir dona sinaga ham chiqmaydi, garbaga ham chiqmaydi, katta qutaqi ham, qishig'i ham chiqmaydi. Xohlasa shitdan shuni olib beraman, xohlasa tayyormani hozir beraman. Baylanganni olaveramiz, shuni olib olamizda hozir. Bo'ldi. Shundan 4 ta. Tog'ay ozgina intervyu olamiz endi sizdan. Beka kelishingiz sababi nima? Arzonmi boshqa joylardan? Ortaroq ham sifatlida. Sifat yaxshi. O'shaning uchun kelyapti shaqa. Birinchi qo'l. Oxirdan Pashta. keldik. Birinchi qo'l tog'a. Arzon chiqqani uchun kelyapsizlar. Shunaqa. Ko'ring, obunachilar fikri. Obunachilar fikri. Oxirdan keyin klientlarni rejalarni berdik. Arzon narxlarda qilib berdik. Xursand qilib jo'natyapmiz akalarimizni, klientlarimizni. Nomeriga ham baho berib qo'yasizlar. 173 teskari deyar ekan. Like bosib qo'yasizlar nomeriga. Rekalarimiz bor mana. 4 ga 5 lik reka, 6 metrlik. Narxi 7 ming so'm. Sifati zo'r chiqadi. 6 ga 4 lik, 6 metrlik 7,5 ming so'm. Strapiyalarimiz bor tomga, shipirga qoqqan asosiy strapiyalarimiz. 14 ga 3,5 lik, 6 metrlik. Donasi 100 ming so'm. 100 ming, donasi 100 ming. Keyin 4 ga 5 lik rekamiz bor yana 6,5 ming so'm. Metri, rekalarimiz metri, taxtalarimiz donasi. 20 ga 4 lik 6 metrlik strapiyalarimiz bor, 140 ming so'm, donasi 140 ming so'm. Strapiyalar yana tomga 14 ga 3,5 lik, boshqacha sortidanmi 105 ming so'm, 5 ming farq qiladi. 6 metr 14 ga 3,5 lik bu ham. 4 metrligi ham bor, mana 4 metrligi 11 ga 3,5 lik, donasi 50 ming so'm. 16 ga 4 ligi bor, mana donasi 80 ming so'm. Hop, 14 ga 3,5 lik, 6 metrlik bu Sibir taxtasi, strapiyalar Sibirdagi eng sifati zo'ri. Qurti yo'q ichida, sanog'i yo'q, chirigi yo'q, garibili yo'q, donasi 110 ming so'm. Xuddi shu taxtamizda 10 ligi ham bor, mana 10 ga 3,5 lik 75 ming so'm. Uzunligi necha? 10 ga Uzunligi 6 metrlik bo'ladi. 6 metr. Orada bitta 4 metrligi bor o'da. 14 ga 4 lik 4 metrlik strapiyalarimiz bor. Layga qoqsa ham bo'ladi, strapiyaga qoqsa ham bo'ladi. Sifati zo'r, tekizligi ham tekiz. Donasi 70 ming so'm. Donasi 70 ming. Donasi 70 ming. 10 ga to'liq to'rligi bor. Donasi 55 ming so'm. Keyin polga qoqqani, mana chiroyli taxtamiz bor. Sifati zo'r. Qalinligi 2,5, yana 10 lik, uzunligi 4 metrlik. Donasi 40 ming so'm. Kelishtiriladigan joyi bor hammasini. Hop, 16 ga 4 lik strapiyalarimiz bor. 85 ming so'mligi bu. Sifati zo'r. Bitta ko'rishlaring mumkin. O'zlaring baho berasizlar bitta ko'rib. Keyin tom yopgan vassalarimiz bor. Do'konimizda 100 dan ortiq tovarlarimiz bor. Yog'ochlari bor, to'singa, strapiyalarga, to'shakka, ustunlikka, vassalarni bitta ko'rsatib qo'ying. Hammasi sifatli, ishonchli hammasi o'zimiz kerakdan. Siz aytgan metrda, siz aytgan qalinlikda to'sin
strapela, ustun, stoyka, tashaylik, hamma yoqda. kelib tanlab to'rasizlar. Xudo xohlasa kelishtirgan narxda qilib berishadi. Sifatli tovarlar va 40-regionga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Like bosib, подписка bo'lib Like, qo'yasizlar. подписка, kommentariyaga yozib ketinglar. Yoqsa kommentariyaga, yoqda zo'r ekan, sifati ham zo'r ekan, puli ham zo'r ekan aytib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana Optim narxda kelib turibdi mana. Kecha kelganmi bu? Kecha kelgan tovarlar mana. Optim narxda ham yetkazib berishaveradi. Telefon qilaverasizlar. Shifrdan, mixdan tortib shifrgacha tovarlari bor bularni. Telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Uchardan kelish. Qo'da metansa hamma biladi. Qo'da metanda shu devor qo'shnisi. Bu tomon qo'dadan kelish, Rishton Chorra bozorining shuni ro'parasida joylashgan. Do'konimiz kelaverasizlar.